bonjour. Sog'lig'i yaxshimi, tinchmisiz? O'sha mana hozir nechta bemorlar ko'rayotgan bo'lsam, endi boring yana 1998 bitirgan, 1998 yil bitirganman men institutni, Andijon davlat tibbiyot institutini. Endi bizda bilasizmi, shablon bo'yicha o'qitadi biz vrachlarni. Bitta shablon bo'yicha o'qiymiz, o'rganamiz. Har qanday kasal kelsa, sefazolin, sefataksin, avvallari ampitsilin, penisilin, penisilin, ampitsilindan boshladik. Undan keyin ampioks chiqdi. Endi hozir moda bo'lgan sefazolin, sefataksin, sefazolin, sefataksin. Uni asoratini bilsangiz, juda yomon qon rak keltirib chiqaradi sefazolin. Bizda hozir o'ta rivojlanib ketdi. Uni asoratiga e'tibor bermayapti. Chunki u sefazolin, sefataksinlarga firmalar orqali hozir podarka beryaptida, idishini to'plab olib kelib beradi, boshqa qiladi, aptekachilarga televizor, kompyuter beryapti, uni rosa yozishyapti kasallarga, sefazolin. Uni biz o'zbek juda soddayu, eng zo'r aldagani o'zbek yaxshida. Nimaga deydigan bo'lsangiz, uni lechenya qilgandan keyin bizni o'zbeklar sodda, hech qaysi dorini instruksiyasini o'qimaydi. Mana men o'zim tavsiya qiladigan, mana siz ichayotgan, mana uyingizdagilar ichayotgan mahsulotlar bo'yicha men 2006 yildan beri o'qib izlanaman buni. Xabaringiz bor, chet ellarga bordim bu soha bo'yicha, Turkiyaga bordim, Misrga bordim, Qozoqqa bordim, Rossiyaga, Moskvada o'qib keldim, malaka oshirib, Ukrainaga bordim. Ya'ni o'zim tavsiya qilayotgan mahsulotlar bo'yicha men o'zim mutaxassisman. Buni men bilan hozir hech kim bahslasha olmaydi bu mahsulotlar bilan. Chunki men o'zim bu soha bo'yicha o'qiganman. O'shuning uchun doktorlar ham faqat o'zini sohasi bo'yicha o'qigan. Masalan, gemadez, penisilin, sefazolin, gentamitsin, metrit. Metritni o'zlari tushunmaydi nimaga quyayotganini. Metrit suvay yiringli kasalliklarda quyiladi. Kimga bo'lsa metrit quyishyapti. U qon rak keltirib chiqaradi onasi. Qon rak mana o'sma degan kasallik. Mana immunoglobulinlarda immunomodulin. Assalomu alaykum. Hammangizni Ramazon oyi bilan qutlaymiz. Bu yana Sog'sodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan Minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan Samyunvon va Jenshen, ozdiradigan Alhadiya, Chorni vitamin maslasi, Chorni vitamin kapsulasi garantiyasi bilan birga oq dog, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va gainerlar. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka qilgan. Modulin qilamiz, timalin qilardi avvallari immunitetni oshirgan. Mana endi meditsina aniqlayapti. Nima o'sma kasallik keltirib chiqaradigan uzr deb. Mana dekariz qurt dori aptekaniki, u ham rak kasallik keltirib chiqaradi deyapti. Gemadezni chiqarib yuborganiga qancha bo'ldi? Gemadez chiqarilgandan keyin yaqin kunlargacha ham doktorlar foydalandi. Issiq o'kil bor-ku, kalsiy xlor. Buni chiqarib yuborganiga qancha bo'ldi davlat? Lekin haligacha qilishyapti nimaga? Odamlarning miyasida issiq o'kil mendan sovuqlikni chiqarib yuboradi degan tushuncha bor. Ashu o'zbekda aldash osonda, tomirdan ukollarni qilib-qilib, mana menga nechta aytyapti tanishlarim. Sherzod, senda imkoniyat bor, qobiliyating bor. O'zbeklarning pulini olmaysanmi, xususiy banisi ochib deb nechtasi maslahat beradi. Xo'p, nimada Qo'shtepada bitta aptekachi opam bor, tanish, juda anaqa boy xotin. Sherzodbek, xususiy banisi oching deyapti, yurgizing deyapti. Mana men o'zimizning QBK yonidagi chastin klinika qancha aytdi, o'zingiz yurgizing deb. Rasa aldab bo'lsa bo'ladi hozir o'zbeklardan osma ukollarni quyib, gentamitsinlarni qilib, hozir eng zo'ri bilasizmi nima qilyapti xususiylarda? Dexametazon degan garmon bor, osma ukolga shunday quyib qo'yiladi, o'sha 2 soatdan keyin yaxshi bo'ladi. Astmasi bormi, yuragi og'riydimi, u bo'g'imi og'riydimi, qanaqa kasal bo'lishdan qat'iy nazar hozir garmon qo'shib qo'yishyapti. Shunaqa hitri uslub ketib olgan. Nimaga desangiz, 10 kunda yaxshi qilib yormasa, bu doktor yomon ekan deydi, pulini ola olmaydi. O'shuning uchun 10 kun ichida qanaqa qilib bo'lsa ham garmon qilamiz, psixotropning dorilar qilamiz. O'shini mana bittasi aytyapti. Nimada? Amitriptrin degan anaqa bor. Asab tinchlantiruvchi. Xususiyga yotasiz, klinikaga ham boshqaga ham. Endi klinikaga dayu, hozir ko'proq qishloq qilar davolanyapti. Sababi klinikada qolib ketdi endi, u SR paytida davolanardi. Hozir mana borib kuzatsangiz klinikaga 99% qishloq qilar. Chunki tushunmaydi. Rosa oson aldashadi ularni. Eski osib, murgani onam, o'zimi onam. Rosa tushuntiraman. Endi hali eski odamlar ular ham. Jon aya, o'zingizni organizmingizga qarang.
doktorlar davolamaydi. Hech agar doktor zoti kasalni davolaganda hozirgi kunda ham ko'payib ketmagan bo'lardi kasallik. Mana men o'zim doktorman o'g'lingiz. Mana boshqa chet ellarda o'qib keldim, malaka oshirib keldim. Tashadim shu ukol ximiya dorilarni chet ellarda uje qop ketdi, qilinmayapti bu narsa. Tabiiy narsaga o'tib ketgan desam, onam unamaydi. Ay yo'q, sen aytib olasan, biz SSRda olamiz ukol dori bilan katta bo'lganmiz deb. Bir kun kennayamlar telefon qilyapti, ayam g'alati o'lyapti. Klinikaga olib boryotsiz, qo'shdi mendan so'radasizlar. Klinikaga borsam rasu hali biz bilan bitta o'qigan bola zo'rg'a bitirgan bola klinikaga ishga kirib olibdi. Shunday ko'rdimda afsalan pir bo'ldi. Endi uni klinika desa biz o'zbek qishloqlar vo u rosa zo'r banisa deb o'ylashadi. Bordim haligi bilan gaplashdimmi? Qanaqa kasalsam qaltirayapti chunki biladi bir o'qiganmiz o'zi zo'rg'a bitirganini institutda. Profilaktikasi qanaqa dedim. Xo'p, mana ukol dorilar qilyapsa ekan. Mol dori nimaga ta'sir qiladi? Bu qanaqada insultni nimasi qanaqa? Etiologiyasi, patogenezi qanaqa bo'ladi? Deb yurdim. Qaltirab javob beraman. Ha, endi Sherzodbek o'zingiz qaraysa deydi. Olib chiqib ketdim keyin. Ozgina yotgandan keyin ayamga tushuntirdim. Aya, davolamaydi u klinika. Hech qachon doktor davolamaydi. Vaqtinchalik kasalligingizni belgilaridan yaxshi qilib qo'yadi deb ayam mana o'zi parxez qildirib, oxiri mana tushunyapti. Ha, o'zingga bog'liq ekan. Bari bir o'sha ovqatlanish, manaqa tabiiy narsalar deb yaxshi bo'lasan ekan. Boshqa deb mana endi tushunib yetyapti. Lekin haligacha bari miyasida bor. Chunki hali eski odamni tushunmaydi ular. Mana yaqinda mana bu amerikalik bitta mijozim bor, mana bitta bola. Ana internet orqali chiqdi menga, Sheradaga shunaqa kasal bo'lib qoldim, boshqa qildim, mana shunga deydi. Sizni topdim shu cheriz mana internet mo kanallariz orqali dedi. Men nazachini qilib beraman dedim. Shunaqa vitaminlar orqali tabiiy narsa bilan ovqatlanishlarda aytilsa, dedim, Amerikada ham deydi. Aka 3-4 marta grip bo'ldim, doktorga borsam hech qanaqa ukol yo'q. Amerikada ukol topa olmaysiz, aka deydi. Menga nimaga ukol qilmayapsizlar? Ukol qilinglar, osmon ko'r qilinglar, dori qilinglar desa, haligi doktorlar hayron, menga qanaqa ukol aytyapsan dedi. Shu mana shamollaganimga ukol qilmaysizlarmi desa, umuman Amerika davlatida ukol yo'q deyapti. Faqat tabletka parashoklar o'zlari tayyorlab, o'sha qilib berar ekan. Nima, nazashayni qilib. Faqat deydi tabletka orqali deydi, sanali narsalar beradi deydi hammasini. Shu bizda qolib ketdi xolos. Chunki o'zbek hozirgacha nimada ovqatdan ko'ra dori zo'riyapti-da, o'sha uchun maza qilib pul ish qilyapti doktorlar ham apteka ham. O'sha uchun demoqchimanki, tabiiy narsa baribir tabiiy narsa. Mana hozir 2006 yildan beri hozir 13 yil bo'ldi, orada ozgina tanaffus hisobga olmaganda. Qancha bemorlarga beryapti, mana saxr kasallari nechtasi yaxshi bo'lib ketyapti. Chunki organizmni o'zini tabiiy holatga qo'yib berish kerak. Organizm o'zini o'zi davolaydi. Faqatgina biz bunga sharoit qilib bermayapmiz. Bola yotasa ham yugurib borib ampitsilin, unaqa odami, oksatsilin olish olaveradi. Sal beri og'rib qolsa yugurib borib sefazalin, aloe olish oladi deyin ukolini. Ukol yaxshi qilsa bu yoqacha yaxshi bo'lib ketardi. Odamlarni qarang, ana nima, ovqatdan ko'ra dori yeyapti hozir. Chunki aldagani o'zbek yaxshi, maza qilib pulini olyapti. Men ham shayton vasvasa qilyapti, xususiy ochib pulini olmaysan qishloqlarda deb. Vijdon qo'ymayapti. Chunki zo'q osonda yo'q hozir meditsinada pul topish. 10 kunda yotib 1.5 million 900 ming tomiridan qo'yib, gormonni qilib chiqarib yuborasiz. 10 kunda zo'r bo'lib qoladi. Endi nariqa bor, javob berish bor. O'sh tomonidan qo'qib turibman. Bo'lmasa hozir chek solish kerak, mashina olish kerak. Baransa ochib rasa aldagim kelyapti meni ham o'zbeklarni. Lekin mayli qiyinroq bo'lsa ham, uzoqroq bo'lsa ham, mana tanlagan yo'lim yaxshi. Ko'katlardan, mevalardan, tabiiy narsalardan qilingan. Baribir organizm tabiiy narsani xohlaydi. Ximiya bu biznes. 100% biznes qilishyapti. Kerak emas, kerak. Reanimatsion holatlarda agar bemor hushidan ketgan, koma holati bo'lgan bo'lsa, shokka tushgan holatda, uzoq hushsiz holatda bo'lsa, o'shinda biz ukol yo shprits orqali tomiridan oziqalarni vaqtinchalik berib turishimiz mumkin. Agar mijoz sog' holatda, ko'zi ochiq, hushida, tomoqdan ovqat o'tyaptimi, buni 100% tabiiy bilan, tabiiy yo'l bilan davolash kerak. Uni davolayotgan doktorlar, mana Obil Banisabi klinikami yo boshqa joydami, chastninglardami borib sal malaka oshirib, bir chet ellarga pul sarflab borib o'qib o'rganib kelsa, chet elga borsa kirgizmaydi. Bu nazashenyasi bilan sudga berish boradi. To'shaydi, dorilarni yozib beradi, qo'qib ketasiz. Nima? Bitta kamqonlikka 3 xil temir dori yozib berishadi. Bitta temir deysa axlat qop. Mexanizmini ham bilish kerak, organizmni o'rganmagan. O'shuning uchun doktor zoti unaqa hunik qariydi, etdi o'ladi doktorlar. E'tibor beringda. Doktor zotlari sababi o'zlarini o'zlari nima qildi? Ximiya bilan o'ldiradi ular. Miyasi qatib qolgan,
Bendeki aşırmaydı. Öşü 80. 70. yılda çıkan bir de Başkovski diyen kitabımız var. Öşüce karate ukolda sahibi oturuşu aradı. Bir bırak hazır doğrunu verip instruksiyasını okumaydı. İnstruksiyasını değil, okusayız instruksiyasını. Bura doğru içmeye koyardı. Öşünün öşüge de ben demokçu ben ki barbar uzara da bulsayam tabi yol bulan davalangan yakşı. Biz mesela yine doktorlar lobum geç kalmaydı tabi. Değil mi bu için? Çünkü iki de üçte soru veremem kaçıp yeterdi. Burası alda bir üşüttü. Özü yem çünmeydi. Ne makaliyek yani yine. Hali yem ağzı bana hazır en yaman tamamı garmon götük yetişken. Garmon da kıladı, zor bop kaladı. Sıra ağzı. Kim 3 aydan ki, 6 aydan ki yine kaydalanı uğradı, tasar kımaydı. Ahırı kuruydu organizm. O şimdi ben de mahçumam ki, bari bir hani çalgımasından tabii narsani qilganimiz yaxshi. Mesela isbotla berisin agar zor bo'ladi yo'masa. Yo, mana tefazalin zor, gendamitsin bilan zor bo'ladi. Mana gendamitsin olgan homiladorlar. Bitta nima kelyapti ona mijozim. Nimada ham ana kanalga ham yozib tashab qo'yganman. Juda hali ajoyib bir shirin bolasi bor. Kar, anaqa eshitmaydi. Ham soqoq, ham kar. O'zimdan tavakkal savol berdim. Opa, homiladorligingiz qanaqa o'tgan? Gripp bo'lganmisizlar? Ha, deydi. Gendamitsin olmaganmiz homiladorlik desam gendamitsin olganman-da deyapti. Ana homiladorlikda bitta mol ginekolog parosati yo'q. Nima ginekolog nimaga ayolga gendamitsin buyurib qo'ygan. Gendamitsin olsa homiladorlikda ayollar bolasi kar va soqot tug'iladi. U mol parosati yo'q, kitobda ham shu o'zi qilayotgan dorini ham to'la o'rganmaganda. O'shunchi men tavsiya qilayotgan dorilarda bitta zo'r tomoni yangi tug'ilgan chaqaloqqa bir bankasini ichirib olsa ham zarar qilmaydi organizmga. Chunki bu miravoy standartdagi GMP standartdagini olgan mahsulotlar bular. Men o'zimda sinab, keyin boshqalarga tavsiya qilaman. Mana hozir Murskoy kompleksni ham o'zimda sinadim, natija oldim va o'sha sohalarga, kasallarga o'sha narsani tavsiya qilyapman o'zimda sinab ko'rib turib. O'shuning uchun men demoqchimanki, juda katta hozir ehtiyot bo'lish kerak mahsulotlarga.